G'arb ishlagan filmlarda yoki ularni turmush tarzida kuzatishimiz mumkin. Buni o'zimizda ham ko'rsak bo'ladi. Bir-biriga begona bo'lgan yigit va qiz ko'rishganlaridan keyin aytadilarki, o'rtamizda nimadir paydo bo'lganini his qilyapman. Bu paydo bo'lgan narsa ularni jaholona, g'arbona tushunchasi bo'yicha sevgi, muhabbat rishtasi paydo bo'ldi deb bilishadi. Endi payg'ambarimiz alayhi salom nima dedilar? Ma khala rajulun va mar'atun illa va kana ash-shaytanu salisahuma. Boshqa hadislarda ma khala rajulun bi imra'atin illa dakhala ash-shaytanu ma'ahum. Ya'ni kishi o'ziga begona bo'lgan ayol bilan yolg'iz qolsa, ularning orasida albatta shayton paydo bo'ladi dedilar. Begona qizni yoki begona yigitni ko'rib qalbingiz jo'shqirib ketganda bilingki, u sevgi emas. U shayton bo'ladi. Ulamolar aytishadi. Haqiqiy sevgi nikohdan keyin boshlanadi. Psixiatrlarning statistik ma'lumotlariga qaraganda, nikohlanishdan avval sevishib, turmush qurgan oilalarning 70% yo ajrashib ketar ekan, yo hayot faqat urush, janjal, kelishmovchilik, ishonchsizlik o'tar ekan. Achinamiz. G'arbga izma iz, qadamma qadam ergashib ketayotganimizdan achinamiz. Ismu wal asyanu hadha ma hamaltu.